o'zimizdagi o'zimiz nima desa bo'ladi, itni kengga oyoq bo'lib, urush to'polon bo'ladi, qamalib ketadi. Bu sport emas-da. Yomon ko'raman. Ahrana bo'lib qatladidir, klublarda turib berishi. Mamani qashatardi, mamani urardi, mamani shuni xolashdi. Ketmasligini kim xohladi buni? O'sha chustvalari yo'qolib qoladi. MMA olam vakillari nima uchundir qizlarga suyagi yo'q deb hisoblashadi. Nima desa bo'ladi, tajribadan ham o'tgansan bo'ladi. Voy, o'shandan boshlang javob berish. Ya, siz xohlagan ishimizni qilsak, qizlarga borsak, ichsak, chaksak, ko'p sportchilar bilan chilim chakadi. Mening otam rahmatli aytardilar, nima qilsang ham orqangni tozalab bergin derdilar. Eblomasdan nechtiringlar, qizlar bilan gaplashish ham, yurish ham. Asosiy odamni yaxshi gap uchun xursand bo'lamiz-da. Alloh guvoh, biz hech kim shogirdni torta olmaymiz. Qilganingiz bilmaydi, qilmaganingiz gapiradigan shogirdlarimizdan xafa bo'lamiz. Hozir hamma o'ziga o'zi komanda bo'lib olgan, monopoliya qilib olishgan, hamma narsani birlashtiradigan bitta inson kerak. Oy 15 kun yorug', qorong'i bo'lsa 15 kun yorug' deydi-ku. Yorug'likni kutamiz. Agar Nursulton Ro'ziboyev bilan Shoh Hasan Mirzamatov oktagonni to'qnash kelsa, qaysi birini g'alabasi sizga haqiqatga qora ko'raman? Assalomu alaykum, Sportsuzning YouTube'dagi va barcha ijtimoiy tarmoqlarda kuzatuvchilarga Dangal loyihasining navbatdagi son bugungi mehmonimiz Jasko Coach nomi bilan Instagram'da mashhur bo'lgan ayni damda Muradov Professional Team'ning bosh murabbiyi Jasur Alijonov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Taklifimizga rozi bo'lib bizni mana shu qarorgohingizga chaqirganingiz uchun rahmat. Xush kelibsizlar. Yigirma olti yosh professional bosh murabbiy bo'lish uchun erta emasmi? Yigirma olti yosh. Bu professional sportchi uchun ayni pikka chiqqan davr hisoblanadi jismoni. Siz murabbiylikni boshlagan. Endi ikkisi yo'l bo'lganda, yo professional murabbiy bo'lishim kerak yoki professional sportchi bo'lishim kerak edi. Shuning uchun professional murabbiy bo'lishni o'zimga lozim tutdim. Shu yo'nalishda ketdim 26 yoshimda shu qaror keldim. Lekin 18 yoshimdan murabbiylikni boshlaganman, ham sportchi ham murabbiy bo'lganman. Qachon sportchini murabbiy yengdi? Qachon sportchini murabbiy yengdi? Qachonki mablag' bo'lmaganligi uchun yengdi. Endi professional sportchi uchun ham, oddiy sportchi uchun ham baribir azgincha bo'lsa ham nima desa mablag' kerak bo'ladi. Vitaminizatsiyaga, oilaviy sharoitga. 26 yoshimda baribir oilali edim, farzandli edim, baribir oila bolchaq boqish kerak edi. И мен қарор қилдим, профессионалны мураббий бўлсам, шуни орқасидан пулни топаман, оила боқаман ва профессионалны карьерамни ўтқиза олайман. Демоқчи бўлганим, йўқ, уёли, йўқ, буёли. Профессионалны спортчи бўлмаганимга ярашли, профессионалны спортчи билан ишлаб чиқара олайман деган мақсадда профессионалны тренер бўлишга қарор қилдим. Пул топиш мен учун биринчи ўрчирди эмас эди, профессионалны спортчи билан чиқариш биринчи ўрчирди эди. Энди пул нима деса бўлади, ўзи келади. Қанча меҳнат қилсак, қанча ҳаракат қилсак pul o'zi keladi. O'shaning uchun men ko'proq ishlashga harakat qildim shu trenerlik sohasida. Professional sportchi bo'lib qancha mehnat qilsam, shu professional karyeram ham yaxshi ketardi, yaxshi ish bo'lardi, yaxshi natijalar qilardim, o'zimga ishonardim. Lekin nima desa bo'ladi, daromad topish, pul topish qiyin. Buni orqasidan o'shaning uchun yo'nalishimni shu luchi sportchilarga berdim. Professional ijodiga, o'zim erishmagan narsalarga erishsin deb harakat qildim. Aha. Mana siz baribir erta boshlagansiz. Men o'ylashim bo'yicha O'zbekistondagi MMA'ni ikkita olamga bo'lsak bo'ladi-da. Mana shu MMA legallashib, ya'ni o'sha rasman shu narsa bizda yo'lga qo'yilgan davr bor va bundan oldingi davr bor MMA olamida. Siz ikkita davrni ham ko'rgan sportchisiz. Albatta. Bilasizmi, bundan avvalgi davrda MMA haqida bizda umuman tushuncha bo'lmasdi. Bu degani shu kletkani ichiga kiradi, ikkitasidan bittasi shu o'lib qolguncha yoki bittasini olib chiqib ketishmaguncha urushadi degan fikr bor edi, juda ham katta qatlamdi. Ya'ni bizda O'zbekistonda, chunki bu narsa qonunan bo'lmagan, bizni sportchilarimiz Qozog'istonga, Qirg'izistonga, Rossiyaga borib janglar o'tkazib kelishgan, biz hatto bundan xabar ham topmaganmiz. Albatta. Ko'plab chempionlarimiz hatto ichki qo'rqqanidan ham o'sha kamarli yutganini, g'alaba qozonganlarini bilmaganmiz ham juda ko'pchiligi. Siz o'sha davrda ham ko'rgansiz va bugungi davrda ham. Aytingchi, o'sha davrda sizga eng ko'p muammo tug'dirgan narsa nima bo'lgan? O'sha davrda eng ko'p muammo tug'dirgan narsa bizada assotsiatsiya bo'lmasdi. O'sha davlat tomonidan, federatsiya tomonidan bizani qo'llab-quvvatlagan bitta nima desa bo'ladi, jamoa, bitta komanda bo'lmasdi. Hozir hamma sharoit bor, hamma imkoniyat bor, assotsiatsiya bor, havaskorlarga ham, professionallarga ham qo'llab-quvvatlaydigan federatsiya bor. O'sha paytda xuddi shunaqa narsa bo'lmaganligi uchun biz o'zimizga o'zimiz nima desa bo'ladi, itni kengga oyoq bo'lib,
o'zimizdan cho'mchigimizdan yo'l kerak qilib Qozog'istonga borardik, Qirg'izistonga borardik, Rossiyaga borardik musobaqa qilib. O'tda siz yutasizmi, yutqizasizmi, hech kim ishi yo'q. O'zbekistonning ham xuddi shu sizning natijangiz ham kerak emas. Hozirgi davrda sizning natijangiz ko'proq O'zbekistonga kerak. Siz orqangiz turgan shu insonlarga kerak, assotsiatsiyaga kerak. Bu yutuq hammamizniki. Oldin hech kim e'tibor bermasdi-da, yutasanmi, yutqizasanmi? Agar chiqib kelganingni bilib qolsa gapirishardi. O'shani katta inobatga olsak bo'ladi. Qarang, mana oldingi davrdagi mana shu jang sport, ya'ni MMA bilan shug'ullangan sportchilar haqida xalqimizda bir tushuncha bo'lardi. Bu xavfli odam, bu ko'cha bolasi, bu yonida pichoq olib yuradi, bu bilan do'st bo'lma. Bu narsa bilan menimcha siz ham to'qnash kelgansiz bu narsa bilan. Shunaqa. Endi MMA bilan shug'ullanayotgan insonni ko'pchilik bo'yibiz pravilada bo'lishadi. Endi bir xil tushunchasida sportni shu tushunmaydigan insonlar. O'sha davrdagi. O'sha davrdagilar. Bu o'zi pravilniy sport. Buni qonun qoidalari bor. Havaskorlarda futa kiyiladi. Perchatka 10 sloyli shingalka bo'ladi. Jarohat kamdan kam beradigan nima desa bo'ladi, ikki probkalar bilan jihozlanishadi. Kapa bo'ladi. Bo'y biz pravilda hech nima bo'lmaydi. Bu bo'y biz pravil o'zi misol yo sport, u sport emas-da. U insonlar nazarida shunaqa deb o'ylashadi. Lekin travma kamdan kam bo'ladi. Men uchun shu sport bilaman. Aynan sizni shu sport bilan shug'ullanganingiz uchun siz haqingizda shunaqa fikrda bo'lgan insonlar ham bo'lganmi yaqin-yaqingacha? Bo'lgan. Endi nima desa bo'ladi, qarshilik qilishgan ko'pchilik. Uydagilar, yaqinlar. Endi o'zimizni shug'ullanib yurgan paytimizda bo'lganda. Lekin shu professionalni murabbiyga o'tib, shu faoliyatni boshlagandan keyin o'sha odamlarda shu tushuncha bo'lgan. Kim bizning zalimizga kelsa, kim bizning qo'limizda ishlasa, o'sha shu tushuncha yaxshi natijaga ketardi. Endi siz baribir aytib o'tdingiz-ku, murabbiy va xolanki yaxshi sportchi bo'lgansiz, lekin sizga mashg'ulik murabbiylikdan keyin, murabbiylikdan keyin keldi. Albatta. Ayni damda ko'plab shogirdlaringiz taniqli promoushlarda jang qilyapti. Shu jumladan Ramazon Bektemirov haqida so'ramoqchi edim. Braziliyada bitta jang o'tkazdi bu sportchingiz, ya'ni shogirdingiz. Va bu yigitda UFC'ga qadar yetib borish imkoniyatlarini qanaqa baholaysiz? Xudo xolasa shu yil UFC'ga o'tkazish planidamiz. Hozir Dana White seriyasiga o'tkazish harakatidamiz. Bu ya'ni Dana White seriyasi to'liq tushuncha berasiz. Dana White seriyasi bu UFC'ga katta promoushniga o'tishi bitta etapi. O'sha yerda bitta ikkita yaxshi jang o'tkazsangiz, Dana White o'zining seriyasi UFC'ga oladi. Bu seriyani baribir o'z Dana White o'z ko'zdan kechiradi, lekin katta liga bo'lib o'tmaydi. Misol uchun global turnir bor, pro fight bor, selection bor-da, misol uchun. UFC eng globali bo'lsa, pro fight selectioni Dana White seriyasi deb aytsa bo'ladi. Bu yerda Dana White ko'ziga tushgan har xil ligadagi sportchilar qatnashsa bo'ladi. Endi uni ham menejerlar, yaxshi promotorlar orqali gaplashamiz. Xudo xolasa, yana bitta ikkita jangdan keyin xudo xolasa o'tkazsak bo'ladi. Hozir rekord 11-2, xudo xolasa 12-2, 13-2 o'tkazamiz inshaalloh. Aha, shogirdingiz Islom Muhammadjonov, to'g'ri aytdimmi? Albatta. Shu yigit yaxshi boshladi MMA olamini va hozir so'nggi ma'lumotlarga qaraganda o'sha Yurak Amri loyihasi bilan hayot yo'nalishini o'zgartirib yubordi shu loyihadagi ishtiroklaridan so'ng. Buni qanaqa qabul qilasiz? Ya'ni shogirdlaringizdagi bunaqa kardinal o'zgarishlarga munosabatingiz qanaqa? Bu birinchi shogirdim emas, ketgan mandan. Islom Muhammadjonovga kelgan bo'lsak, nima desa bo'ladi? U sportchi sportini to'xtatganda, karyerasini to'xtatganda hech qachon afsuslanmayman. Nimagaki u to'g'ri yo'lda. Men xursandman. Maqsadimiz sportchilarimizni shu sport orqali tarbiya qilish. Ularni chempion qilish yoki ularni obro'sini ko'tarish emas, sport orqali to'g'ri inson bo'lib tarbiya qilish. Shu Islom yaxshi sportchi bo'lib va yo'q, yaxshi yo'lda ketganligi uchun xursandman. Bir xil sportchilarni bilamiz, ularni sport yaxshi boshlashadi, lekin sport oxiri yoki karyerasining oxiri yaxshi tugamaydi. Yaxshi tugamaydi qanaqa bo'lishi mumkin masalan? Ko'chaga aralashadi, misol uchun. Urush to'polon bo'ladi, qamalib ketadi, panesiga tushib qoladi, travma oladi, yo bo'lmasa ichib chakib ketadi. Men eng yomon ko'rgan tarafim, bilasizmi, sportchilar qanaqa yakunlashini yomon ko'raman. Ahrana bo'lib qatladidir, klublarda turib berishi. O'sha narsani yomon ko'raman. Nimagaki u sportchi, u professional bayes.
hamma gelmez de bayez degan nom bu ko'pchilik bo'lmaydi. Bayez de ko'p narsa talab qilinadi. Har tomonlama. U ko'cha yoki axlana bo'lish kerak degan emas. Bayez degani haqiqiy jangga chiqib, arenalarga chiqib o'zini ko'rsata biladigan, ertaga ko'cha kuyida o'zini tuta biladigan inson bo'lish kerak. Islom Mahamajonov sportni yaxshi boshladi. Boshidan yoshligidan havaskorda yaxshi boshladi, professionalda ham yaxshi janglar o'tkazdi. Ve mana Alloh xolabdi, mana shu yutqizib shu sportni ketdi. Yutgani balki yana to'xtatmasligi mumkin, yana ketishi mumkin edi. Va shu yutqizganligi ham bitta sabab bo'lib, shu yuri amriga, savobli ishlarga, xayrliga qo'shilib, Sardor aka bilan birga onlarda bo'lib, o'zini nima desa bo'ladi, hayotini shu yo'lga bag'ishladi. Sizda-chi, sizda shunaqa reja bormi? Endi bizda ham rejalar ko'p. Nima desa bo'ladi? Rejalarimizni siz boy aytganimdek, sportchilarimizni to'g'ri inson qilib tarbiyalash, yoshlarimizni shu sport orqali yaxshi tarbiya berish, ertaga hayotga, vatanimizga manfaatli inson bo'lib, qadri ertaga o'tib ketgandan keyin eslab qoladigan inson bo'lib qolishini xohlayman. Palonchi sportchi mamnun inson edi, mamuni qashatardi, mamuni urardi, mamuni boshqalardi degan gap emas, yaxshi inson edi. Yaxshi yordam berardi, har tomonlama degan insonlar qoldirishi qo'ldan kelgancha harakat qilamiz qoldirishga. Endi shogirdlaringiz haqida gap ketar ekan, Hasanboy Rahimov haqida ham so'ramoqchi edim. Hasanboy Rahimov, Husanboy Rahimovlar. Aynan Hasanboy Rahimov haqida so'rayman. Murabbiy sifatida aytingchi, ayni damda Hasanboy Rahimov og'ir vazn toifasidagi o'sha MMA olamida ancha ko'zga ko'ringan jangchilardan biriga aylandi qisqa fursat ichida. Va siz murabbiy sifatida shogirdingizni imkoniyatlarini O'zbekiston MMA olamidagi og'ir vazndagi Azamat Nutfullayev yoki Amin Ergashevlar darajasida deb hisoblaysizmi? Nima desa bo'ladi, Hasanboy jahon chempioni Volni Barbadan erkin kurash. Erkin kurash bo'yicha jahon chempioni. Lekin Osiyo chempionatiga ishoning 5 kun turnirga qilib chiqdi. Osiyo chempioni bo'ldi. 5 kunda Osiyo chempioni. 5 kunda Osiyo chempioni bo'ldi. To'g'ri, ko'proq premyerasi 80% kurash bilan yutdi, lekin bu MMA uchun juda katta narsa. 80% 5 kun turnirga qilib turib Osiyo chempioni bo'ldi. Kamakda Osiyo chempioni bo'ldi. Va hozir bu jahon chempionatiga ketish kerak edi, ayrim sabablarga ko'ra. Sababandi bo'lmaydi narsani bilmayman. Shuni xolashdi. Ketmasligini. Kim xohladi buni? Kimdirlar, ba'zi bir insonlar xohladi. Nima deb o'ylaysiz, shu O'zbekiston terma jamoasini, MMA terma jamoasi uchun bu yo'qotishmi? Albatta, katta yo'qotish. Jahon chempionati bu nima desa bo'ladi, O'zbekiston chempionati emas, butun dunyo bo'yicha sportchilar keladi, eng yaxshi sportchilar keladi. Osiyo chempionatida ham mana O'rta Osiyodagi Qozog'istondan, Tojikistondan, shu O'rta Osiyodagi eng kuchli sportchilar, og'ir vazn sportchilar bilan 3ta jang o'tkazdi, 3 dasturushni g'alaba qozondi. Muddatdan avval. Birinchi raund o'zi ko'pini yutib tashladi. Bu yaxshi natija edi, hamma ham qilolmaydi. U endi MMA kirib kelayotgan sportchi. Hali yosh. Tasavvur qiling, hali yosh. 1 yil, 2 yil yaxshi turnirga qilib turib chiqsa qanaqa bo'ladi? Endi bu bolani qo'ynini so'ndirish kerak emas, bo'sh qilish kerak emas. Hozir bu xohlasa men komanda berdim. Shu hozir erkin kurash bo'yicha olimpiadani yutib olsa, inshaalloh keyin MMA ga yana qaytamiz. Siz Murodov timni o'sha janglar kardini ham tuzib berasiz. Yaqinda o'sha yaqinda bundan avvalgi o'tkazilgan janglarda promotionda mashhur turkiyalik MMA ustasi Qodir Dalkar debyut qildi va keyin jim bo'lib ketdi bu narsa. Bu shunchaki PR yurishmidi yoki Qodir Dalkar endi bundan buyog'i o'sha Murodov professional ligasini doimiy ishtirokchisimi? Bu sportchiga biz hozir 3 jang berdik. Bittasini bizani shogirdimiz Jahongir Najmiddinov bilan jang qildi va uni yutqizib qo'ydi. Lekin men o'zi xavfli sportchi edi, qo'rqardim yutqizib qo'yishdan Jahongir bizning shogirdimiz, lekin Allohga shukr yuta olmadi kelib. Nima desa bo'ladi? Hozirgi ikkita turnir peririb turib, keyingi turnirlarda urush boshlaydi bola. U sportchi ACL'da urushgan sportchi edi, qattiq sportchi edi. Bizda endi debyut jangini o'tkazdi, lekin yaxshi jang ko'rsatdi. Xudo xolasa keyingi bo'ylarda ham jang beramiz. MMA olam vakillari nima uchundir qizlarga suyagi yo'q deb hisoblashadi, chunki Instagramda ham hammasida faqat qizlar obuna bo'lgan bo'ladi sportchilarga. Siz shogirdlaringizni bu narsadan qanaqa pasrisiz? Erkak kishini
o'zi ikkita narsani rad etishadi. Birinchisi ichkilik, ikkinchisi ayol kishida. U masala tajribadan ham o'tgansan, bola. Vo, o'shandan boshlang javob berish. Ya, siz nima desa bo'ladi? MMA sportchilarini deyapsiz-da? Ya bu hazil, bu hazil albatta. Hamma erkak kishiligiga tegishli bo'lgan narsa, nafs bor narsa, nafs egallashimiz kerak, o'zini jilovlashimiz kerak, egallash kerak deman, jilovlashimiz kerak. Nafsimizni qanchalik jilovlasak, yaxshi natija bo'ladi. Nafsimiz agar jilovlamasak, xohlagan ishimizni qilsak, qizlarga borsak, ichsak, chaksak, men sportchilarni to'g'risi qattiq kontrol qilish harakat qilaman-da. Biz sportchilarga namuna bo'lishimiz kerak iloji boricha-da. Shu chilim chakishdan ko'p sportchilar bilan chilim chakadi. Qizlar bilan gaplashadi, boshqa gaplashsa mayli, lekin o'zini bilish kerak, bosar tusarini. Me'yorni. Me'yorni eblasa qilish kerak. Men otam rahmatli aytardilar, nima qilsang ham orqangni tozalab yurgin derdilar. Nima qilsang ham orqangni tozalab, menga ertaga yoki boshqalarga gap tegmaydigan yoki orqangdan gap olib kelmaydigan farzand bo'lgin, bola bo'lgin derdilar. Shogirdlarimga ham aytardim, qo'linglardan kelsa eblasalaring qillaring, eblolmasalaring eshittiringlar, qizlar bilan gaplashish ham, yurish ham. Nimagaki u birinchi birovni qizi, bizdan o'zimizdan farzandlarimiz yo'q, o'zimizdan qiz tarbiya qilganmiz. Uni voyaga yetkazasiz, boshqalar uni eblolmasangiz, ertaga olmasangiz nima kerak bor? Birovga sharmanda qilib, yo bo'lmasa o'zingiz oldingizni uyaltirib, bo'sh qilib. Ayol kishi shunaqa narsaki, erkakdan energiya olar ekanda, erkak kishidan. Ayol kishi bilan qancha bog'lansangiz, sizni 50%, 70% energiya olib qo'yar ekanda, ertaga mashg'ulotda siz yaxshi natija qilmasangiz. Shu shunaqa narsa bo'ldi, bir kuni har shanba biz sauna qilamiz, bana qilamiz. Endi bitta-ikkita joylar tindalangan, endi bilasiz-ku, endi tirnovkada bo'lmagan narsalar-da. Ko'rib qoldim. Keyin urush berdim, qattiq urush berdim. Ukam dedim, "Sen dedim, maqsading nima dedim? Agar maqsading professional karyera qilish bo'lsa, dedim, bu narsani yig'ishtirgin dedim. Agar yo'q, unaqa bo'lmagan bo'lsa, bilganingni qur dedim. O'shandan keyin mana hamma narsani yig'ishtirib qo'yib, mana yaxshi alhamdulillah ancha natija qilyapti. To'g'ri yo'lda yaxshi rezultat ko'rsatdi. Ayol kishi partom olaman sizni yeb qo'yishi mumkin ekanda. Eng yaxshisi halollab uylanish kerak deyman, shogirdlarga shu. Eblolmayapsanmi, nafsingni jilolamayapsanmi, uylan deyman. Nikohingga ol. Barakam bo'ladi. Habib Nurmagomedov nima deb o'ylaysiz? Qachon jahon chempioni bo'lgan? Qachon UFC kamarini olgan? Qachonki uylangandan keyin olgan. Ungacha UFC bo'lmagan. Mana misol uchun nima desa bo'ladi? Uylanganimizda hech qolog'imiz yo'q edi-da. To'g'risini aytaman. Hech nimam yo'q edi. Uylanganimdan keyin mashina arendaga oldim, kira qildim. Ham trenerlik qilardim, ham sport shug'ul yig'ishtirib qo'ymaganim. Boshqadan farzandim birinchi tug'ilgandan keyin mashinamni yangiladim. Ikkinchi tug'ilgandan keyin sharoitim yaxshi, uchinchi tug'ilishi yaxshi, professionalni hayotimni boshlab, yo'l-yo'li qo'yib, alhamdulillah o'zimizning zalimiz bor, o'zimizning komandamiz bor. Demoqchi bo'lganim, Allohdan har bitta rizq. Alloh bizni erkak kishiga baraka berib qo'yar ekan, shu farzandlar, shu axloq oilamiz orqali. Shuning uchun qizlar bilan gaplashadim, bo'sh qiladimi? Hamma narsani halol qilsa baraka bo'lar ekan-da. Agar bu narsa bo'lmasa, orqaga tortuvlar, nafaqat hayotimizda, karyeramizda ham, boshqa narsamizda ham shu narsani sportchilarimizga ko'p-ko'p gapiramiz. Yaxshi natija qilish uchun odam o'zi birinchi to'g'ri yurish kerak-da. Faqat mehnat qilsang, mehnat qilsang, natija sababi nimaga? Qattadir minus chiqotgan bo'lishimiz mumkin. Lekin qilib olganmiz. Shunaqa gap. 1-oktyabr kuni sovg'ib turasizmi? Shogirdlarimizni berishadi, podarka, sovg'a, mo'g'a. Asosan yosh shogirdlarimiz, katta shogirdlarimizni tabrik deb shuni o'zi kifoya qiladi. Biz endi nima desa bo'ladi, sovg'a uchun, masalan, odamni yaxshi gap uchun xursand bo'lamiz-da. Shogirdlarimiz ham nima desa bo'ladi, ertaga yutgandan keyin biroz rahmatiga xursand bo'lamiz-da. Ulardan boshqa shipolo kerak emas. Ularni gonorari ham boshqasi kerak emas. Shuruh rahmat deb shu qadrimizni bilsa, o'sha bizga kifoya qiladi. Dilingizni ortib ketgan shogirdlaringiz ham bormi? Bor. Nimada xafa bo'lasiz? Qaysi shogirdingiz, ya'ni inson bo'ladi, nimanidir kechira olmaydi. Ustoz sifatida siz shogirdlaringizdagi qaysi narsani kechira olmagansiz va qachon dilingiz og'rigan? Eng yomon narsa, mana misol uchun sal orqaroqdan tushuntirib berish harakat qilaman. Bizning sport zalimizdagi ko'p sportchilar keladi, professional sportchilar keladi-da. Bir xil murabbiylar, bir xil insonlar, bu o'zini shogirdi emas deydi. O'zini shogirdi emas deydi, bu bilan shogirdini tortib o'tdi deydi.
Allah guvoh biz hech kim shogird torta olmaymiz. Keladi, ustozing biladimi deyman. Yo'q desa, qayda boraman, yo'q bo'lsa ustozingga telefon qil deyman. Agar qilib bersa, ustoz ruxsat bersa, zalimga olaman. Nimagaki shu sportchi kirib keldimi? Biz ham kirib kelganimiz sport zaliga ustozim shipola bilmas dedi. Ustozimiz stoyka turishni o'rgatgan. Kerak bo'lsa jangda kurtimizni, shtonimizni ko'tarib, yig'ib qo'yishganda og'zimizga kapa taqishgan, suv berishgan, vaqt ketgan, mehnat ketgan. Gap siz to'lovsiz to'layotganingizda emas. Shu inson shu darajaga olib kelganda o'zini ustozini hurmat qilmasa, ertaga bizni ham hurmat qilmaydi. Bizlardan shu qancha mehnat qilganimiz sari qadrimizga yetmagan shogirdlarimizdan xafa bo'lamiz. Boshqa zal ketib qolsa xafa bo'lamiz. Nima desa bo'ladi? Ertaga qilganingiz bilmaydi, qilmaganingiz gapiragan shogirdlarimizdan xafa bo'lamiz. Shuning uchun u sportchilar keladi, ketadi, ustozda qoladi-da. Sport men uchun nima desa bo'ladi? Eng umri qisqa kasb. Maksimum 35 yoshgacha professional sportchi bo'lish mumkin. Boring 40 yoshgacha bo'lasiz. Keyin nima qilasiz? Shuning uchun men bolalarga aytaman, hozirdan ham aytaman, yoshlarga ham aytaman, sport bu eng qisqa kasb. Faqat bu yo'nalishda qotmanglar. O'zingizdan hayotingizni to'g'ri tanlanglar. Sport sizlar uchun kak nima desa bo'ladi? Hobbi bitta karyera bo'lsin, kichkina. Katta karyerani yo biznes orqali, yo aql orqali, bilim orqali, yo bo'lmasa professional sportchi bo'lmoqchimisizlar, vaqtiyora harakat qilish harakat qilinglar. Kutib o'tirmanglar, qachon qanaqa nima bo'ladi. Men aytaman, qo'limdan kelmayaptim, ukam qo'limdan kelmayapti, ketur boshqa zalga bor. Yo bo'lmasa kelsa, ustoz, mashinadan zal keta olmayman, duo qiling, mashinadan chiqaman. Ukam duo qilaman, omading bersin deyman. Bir xil shogirdlarimiz bor, shu narsani so'ramaydi, etmaydi, o'shanda xafa bo'lamiz. Shuncha qilasiz, mehnat qilasiz, kerak bo'lsa yo'l kerasini berganmiz, kerak bo'lsa abetini olib berasiz, kiyimini olib berasiz, hayotiy TikTokerlar bilan gaplashib sponsorlik qildirib qo'yasiz unga. O'ziga ham o'ziga berib qoladi. Ularni yosh desangiz ham bo'lmaydi-da. Yoshli ham qilmaydi-da. Boshqa narsaga aql yetgan, mana shu narsaga kichkina azing chazish narsa aql yetmay qoladi. Shulardan xafa bo'lishimiz mumkin. O'zbek MMA olamini eng yorqin vakillaridan biri, Alloh rahmat qilsin, Murod aka Xontorayev o'limi MMA olamiga, o'zbek MMA olamiga qanchalik salbiy ta'sir ko'rsatdi deb o'ylaysiz? Boya aytib o'tganingizdek, ikkita pakleyna MMA bo'ldi dedingiz. Birinchisi oldingi pakleyna MMA, shu assotsiatsiya bo'lmasdan oldingi MMA va keyin bo'lgandan keyin MMA. Shu insonlar bo'lishga sababchi bo'lgan insonlarda, Alloh rahmat qilsin. Shu birinchi MMA O'zbekistonga ko'rsatib bergan, shu sport rivojlanishiga ko'rsatib bergan insonlardan bittasi Murod Xontorayev. Bu MMA sporti uchun, balki O'zbekiston uchun katta yo'qotish bo'ldi. Sportchilarga motivatsiya bo'lgan inson edi. Har bitta musobaqalarga kelib tabriklardi. Nima desa bo'ladi, bizlarga ham salom alaymiz, yaxshi edi. Qanaqadir nuans paytlarda mamlaqa-mamlaqa bo'yapti, okey. Mamma bolamizni chiqolmay qolyapti, yo'l berishmayapti desam, bitta telefon bilan men unaqa qolsalar urush berardi. Endi hozir nima desa bo'ladi? Hozir hamma o'ziga o'zi komanda bo'lib olgan, monopoliya qilib olishgan, kimni tortsa tortib ketaverishadi. U inson unaqa emas edi, u inson adolat tarafdori edi. Qaysi tomonda haq bo'yapti, shu haq ko'tardi. Nohaqlik bo'lsa, sraz hammani oldi gapirardi. Yuziga ham gapirardi, hamma oldi ham gapirardi. Bu katta yo'qotish bo'ldi. U inson to'g'risida. Siz aytib o'tdingiz bo'ya, Hasan va Husan sportchilarni aytib o'tdingiz-ku bo'ya, qolib ketishdi jahon chempionatidan deb. Balki bu yigitlar qolib ketmagan bo'larmidi? Shunaqa o'ylayman. Bu yigit qolib ketmagan bo'lardi bular. Chunki bular O'zbekiston chempioni bo'lgan Husan, Osiyo chempioni bo'ldi. U yaxshi natijada. Bu birinchi nomer deganida, bu birinchi nomer ketish kerak. Terma jamoada bo'lgan sportchi jahon chempionatiga ketish kerak. Futbolda ham, boksda ham, olimpiada hamma sportlarda terma jamoada bormi, demak ketish kerak. Shu sportchilar qolib ketdi. Qarang, mana siz juda ham to'g'ri aytib o'tdingiz. Aynan o'sha narigi olam, o'sha MMAni bundan avvalgi avlodi vakili bo'lgan Murod Xontorayev MMAni O'zbekistonda yangi darajaga olib chiqdi va bu inson erta hayotdan ketganidan so'ng endi MMA olamida baribir kimdir bu narsani qo'liga olish kerak-ku. Nahotki hozir birorta vakil yoki birorta inson shu narsani o'rtadagi adolatni ushlash uchun o'rtaga chiqmasa. Chunki katta-katta imperiyalarni ham tugashiga o'sha bo'linishda sabab bo'lganda. Shunaqa. Katta-katta imperiyalarni ham tugashiga bo'linish sabab bo'lgan.
hamma narsani birlashtirgan bitta inson kerak. Endi qanaqadir xabarlar bor, xudo xolisa hammani o'sha birlashtirgan, aql qiladigan, yaxshi jamoa qiladigan, yaxshi oila qiladigan bitta rahbar bo'ladi deb eshitamiz. Hozirda Muzaffar aka Rajabov borlar. Nu u inson ham yomon inson emas, yaxshi oboratdilar. Nu baribir qanaqadir nuanslar ko'rishimiz mumkin, qaysidir rahbariyatdan kimlardir orqali boshqa bo'lishi mumkin. Endi bu yog'ini vaqt soati bilan sekin-sekin o'zgaradi. Aytadiku, oy 15 kun yorug', qorong'i bo'lsa 15 kun yorug' deydi-ku. Yorug'likni kutamiz. Bu savolga javob bermasangiz bo'lmaydi. Siz murabbiysiz. Murabbiylarning har birini o'zini o'sha sportchilarga fikri bo'ladi, imkoniyatlarini chamalay oladi. Agar Nursulton Ro'ziboyev bilan Shohasan Mirzamatov oktagonni to'qnash kelsa, qaysi birini g'alabasi sizga haqiqatga qora ko'raman? 50-50. Shohasan ham yutishi mumkin, Nursulton Ro'ziboyev ham. Nursulton Ro'ziboyev agar g'alaba qozonishi mumkin bo'lsa, qaysi sifati evaziga Shohasanga yoki qaysi jangdagi xislati yordam berishi mumkin? Nursulton Ro'ziboyev yutishi imkoniyati ko'proq parter holatida, baliyoy holatida olishi mumkin. Shohasanni ularning texnikasiga yutib ketishi mumkin. Endi bu deganim Nursulton Ro'ziboyev udari slabiy emas. Nu, nima desa bo'ladi? Ko'p ko'rganmiz parterda MMA'da o'zini yaxshi his eta olishini. Endi Shohasan ko'proq shu MMA holatida takdownlari, nokautlari qo'l oyog'i bo'lganligi uchun shuni evaziga olishi mumkin. Xo'p, Jasur Alijonov, Tire Jesko. Jasur Alijonovni deyarli hech kim tanimaydi, lekin Jesko juda ham mashhur. Nima bilan bog'liq bu? Menimcha o'zi ism familiyasi aytgan yaqin bir yildagi birinchi odamman bo'lsam kerak. Shunaqa desam bo'ladi. Endi Jaskoni meni bitta yaqin akam yoshligimda chaqirardi. Jasko buyoqki endi nima desa pakalena bo'lardi-ku, har bir sport zalida pakalena. Bizda endi yoshli kattalar bitta bo'lardi, 100 ta, 50 ta turnirga odam qolardi. Jasko buyoq, akamni yaxshi ko'rgan ukasi edim-da. Anuni qil, mana buni qil deb ham nimadirlar berib, o'rgatib boshqalardi. Keyin mana Instagram sahifasida shu Jasko deb ochdim-da, Jasur Alijonovni ochmadim. Shu bilan Jasko qoya chiqib ketdi. MMA vakillari haqidagi suhbatimiz davom ettiramiz. Yaqinda bunga ham ko'p bo'ldi bu narsaga ham. Abdurozik bilan Hasbulla, ya'ni ikkita kichik sportchilar o'rtasidagi o'sha jang rasa PR bo'ldi. Juda ko'pchilik bu haqida fikr bildirdi. Siz nima deb o'ylaysiz? Bu MMA ni ustidan kulishmi yoki MMA ni PR reklamasimi? Ha, bu show. Bu ya, bu kerakmi, u kerak emasmi aslida bunaqa jang? Ya, bu kerak emas. Nimaga kerak? U teatr bo'lib ketdi. Aynan shu haqida savol. Siz aytdingiz boya Murod professional ligasining fight kartasini siz tuzasiz deb aytdingiz. Haqiqatan men tushaman. Men buni boshqa menejerga yo bo'lmasa boshqa qanaqadir promotorga berganim. Sababi nimaga? Bizga shuncha harakat qilayotganimizni MMA ni nufuzi uchun, O'zbekiston nufuzi uchun, shu rivojlanishi uchun harakat qilyapmiz. Bu yerda qancha sarmoya ketayotganini biz bilamiz-da, qancha mehnat ketayotdi bu yerda. Kerak bo'lsa haftalab uxlamadik-da shu musobaqalarni o'tkazish uchun. Men maksimal harakat qildim, tushgan odam jang ko'rsin, haqiqatan tushunsin MMA nimaligini, teatr emas. Bu hozir Abdurozik bilan bu Hasbullani o'qiyotgan ishi, bu teatr, bu PR, bu ularning PR-i. Lekin MMA-ga kerak emas. Bu minus. Ertaga bir xil odamlar fikri MMA mana shunaqa ekan deb o'ylashadi. Kim mendan so'rasa, hamma bilan gaplashadi. Murodov ligasi turishiydi. Men aytaman. Professional rekording tashla, dostijeniyni tashla, havaskor do'shgan bo'lsang ham ko'raman. O'zingga mos raqib qo'yaman deyman. Agar slabiy bo'lsa, aytaman, tayyor emassan deyman. Kuchli bilan kuchli. Agar ko'rgan bo'lsangiz, har bitta sportchiga o'ziga mos raqib qo'ydi. Hech qaysi biri bir-biridan slabiy, bir-biridan kuchli emas. To'g'ri. Menga o'zimiz sportchilarimga ham o'zimiz zalimdagi bolalar ham kuchli kuchli bola qo'ydim. Ertagaki shunaqa gap bo'lmasin. O'zini bolalariga stabil bola qo'ydi degan. Yutsanglar yutasizlar, yutsanglar yutasizlar. Avvalambor Allohdan mehnat qilasizlar, rezultat bo'ladi. Bo'lmasa yo'q. Xo'p. Siz bir taniqli murabbiysiz. Buni bu maqtov emas, bu bor gap. Siz taniqli murabbiysiz. Lekin bu taniqli murabbiy bo'lishingizga eng katta sababchi bo'lgan degan fikr yuradi Mahmud Murodov bilan munosabatlaringiz va unga murabbiylik qilishingiz. Xo'p, savol ikki qismi bor. Sizni mashhur qilgan Mahmud Murodovmi yoki siz Mahmud Murodovni mashhur qilganmisiz? Ayo, men Mahmud Murodovni mashhur qilmaganman. Mahmud Murodov o'zi mashhur bo'lganim. Xo'p. Mahmud Murodov
Mana kariyerimga katta ta'sir qilgan. Shtoba nima desa bo'ladi. Qo'yotgan mehnatimizdan ko'rsat bergan insonlardan bittasi. Men bu insonni qadrlagan tomonim ham ko'p shunda. Hurmat qilgan tomonim ham shunda. U inson nafaqat mehnatimni ko'rsatib berildi. Bizani komandamiz, jamoamiz uchun ham ko'p ish qildi. Bolalarimizga motivatsiya bo'ldi, qo'llab-quvvatladi, sport bo'yli yo'q berdi, bo'sh qildi, o'zidan bor narsani ayamadi. Bizada oldin legion klubi bo'lardi. Keyin bir kun Mahmud bilan maslahatlashib o'tirib, yaqin shu 2 yil o'rtasida men o'zimga fikrim berdim. Murodov legion qilamiz dedim. Komanda bitdi. Shuncha odam qo'yasan, bo'sh qo'yasan. O'zbekistonda seni jamoang yo'q, O'zbekistonda bizning jamoamizsan. Ertaga legion bo'lib chiqmaydi dedim. Murodov legion bo'ladi. Shtoba sen qo'yotgan mehnating uchun, yordaming uchun bizdan bitta shu komanda poderishga. Ertaga jangga chiqayotganingda ham qo'llab-quvvatlagan seni komandang bo'lish uchun. Habib o'zini komandasi bor, bilasiz. Konor har birta professionalni bayis o'zini komandasi bor. Floyd ham. Takcha xuddi shunaqa. Bizani Mahmud bilan qilgan ishlarimiz hali juda ko'p. Xolos akademiya quramiz. Absolyutni kam ta'minlanganlarga, yetimlarga sharoit yo'llarga besplatni qilamiz va qo'ldan kelgancha shu sportga, yoshlarga bir motivatsiya bo'ladigan bitta proyektimiz bor. Inshaalloh o'shani amalga oshirish niyatidamiz. Niyatingizga yetishligiga tilakdoshmiz. Rahmat. Nima uchun Mahmud Murodov UFC da jang qilganda biz sizni ko'rmadik uni burchagida? Bu Mahmud Murodov falan biz o'zi unaqa ko'p yildan beri ishlamaymiz. Salkam bir 5-6 yildan beri ishlayapmiz. Ko'p emas 5-6 yil, lekin 5-6 yildan beri ishlayapmiz. Qanaqasiga 5-6 yil ko'p u? Yana nima? 5-6 oy bo'lganda aytdingiz-da. Birinchi murabbiy emasman, deyma. Birinchi murabbiy bo'lganimda edi o'sha şey doxir UFC da ko'rardi. Nu xudo xolasa Mahmud birga chiqamiz degan, lekin hozir Amerikada ko'p UFC da jang o'tkazganligi uchun bizaga viza bermayapti. O'zi ham yaqinda viza ololmadi O'zbekistondan Pragaga bor, Pragadan viza olib ketdi Amerikaga. O'zingiz bilasiz, Amerikaga viza olish oson emas. Keyin UFC bitta murabbiyga to'lov beradi va ikkitasiga Mahmud o'zini chumchigidan to'laydi. Bu hamma ligada shunaqa. Bitta bayisga bitta murabbiyga to'lov beradi. O'sha kelishi xarajatini ko'taradi. Endi Mahmudni birinchi treneri Peter, ikkinchisi Ankostigi treneri i uchinchisi uni doktor Medasmotor bor, o'shanisi. Uchta odam bilan boradi har birta shu musobaqaga. Kelajakda xudo xolasa mana shu Dubaylarda bo'lgan musobaqalarda birga chiqamiz. Nasib biz ham birga boramiz Dubayda. Bo'pti. Blitzdan oldin endi ikkita top 5 tuzib berasiz bizga. Boshlanishiga barcha zamonlardagi shu aralash jang san'atida ishtirok etgan jangchilardan tashkil topgan top 5 talik. 5 ta eng zo'ri. 5-chi o'rin 4 3 2 1 qilib. 1-chi o'ringa eng zo'rini qo'yishingiz kerak. Tushundingiz? Bayisa. Jangchilar farqi yo'q. Mahmud Murodov 5-chi o'rin. Aha. 4-chi o'rinda Islom Maxachev. Aha. 3-chi o'rinda Anderson Silva. 2-chi o'rinda Petryan. 1-chi o'rinda Habib Magomedov, Nurmagomedov. Aha. Xuddi shu savol, faqat endi O'zbekistonlik MMA'chilardan. O'zbekistonda 5 tasinimi? Axladan Mirza Davlatov. Shoqasan familiyasi nima edi? Mirzamatov. Shoqasan Mirzamatov. Nursulton Ro'zibayev. 3-chi o'rinda Ramazon Betemirov, 2-chi o'rinda bir Mahmud Murodov. Jasko Kovach 1 oyda 25 milliondan ko'p topadimi, kam topadimi? O'rtacha 20-25 million. Aha. O'zingiz uchun sarflaydigan pul 1 oyda 10 milliondan kammi, ko'pmi? O'zim uchunmi? Ko'p. Imini o'zim uchun emas, shu komandamiz uchun, oilamiz uchun ketadi. Shu kungacha o'zingizga sotib olgan eng qimmat narsangiz nima? Mashina hisobga o'tmaydi. Eng qimmat narsa nima? Hech narsa? Hech narsa sota olmagan eng qimmat narsa. Instagramda begona qizlar yozsa, reaksiya qanaqa? Javob bermaymiz-a. Lekin blok ish bo'yicha bersa javob berishim mumkin. Farzandini, boshqasini so'raydi, lekin javob beraman. To'g'ri yo'lda, lekin begona qiz bunaqa yozmaydi. Kamdan kam.
Kala çekip duras mı? Çekip duram ha. Çıkırsın çakıda. Korkusu hürmet kıladı. Degen fikir doğru mu, doğru mu? Korkusu hürmet kıladı. Fikir benim için doğru. Bu dünyada hiç kimden korkuş gerekmez. Bu dünyada Allah'dan korkuş gerekti böyleyim. Halas. Eğer doğru bu siz, bunun adı deyip koymayan bu siz, ne mi korkasın? Hazır ki Jasko Kovac, 10 yıl evvel ki Jasko Kovac bile fakirlendim, üyeledi mi? Fakirlendim, bilet. Bu da ahir ki sual, küçülü mürabbi, iktidarsız cengçini süper çempiyon kılaladı mı? Yok. O harkançı küçülü bu seyem? Yok. Aha, bugün denger layıkası da, Mehman. Karayım benim, Jasko Duraz, siz ismi zeyni isimle çıkıp kaldı. Jasur Alijonov. Jasur Alijonov bugün denge layıkasını, mehmanı buldu. Acayip sohbet için, hakikatli için teşekkür bildiremiz. İnterviyü sonu da Sports.uz sayıda, YouTube kanalı ve bazı iştimai tarmaklarda kuzatıcı bizim muhlislerimizde fikir ve tilekli bulsun. Merhamet. Hamaga rahmet. Kurgan ili için, tamaşa kurgan ili için. Kolumuzdan kelgancha shu yoshlarga, sportchilarga o'rnak bo'lish uchun harakat qilamiz. Maqsadimiz shu O'zbekistonning bayrog'ini ko'tarib yuqorilarga orqamizdan kelajakda yaxshi insonlar qoldirish. Bizi paytimizda nima desa bo'ladi? Paytimiz avvalgi paytlarda shu telefon bo'lmagan paytda, sharoit bo'lmagan paytda qo'limizni sport zalda perchatkamiz bo'lmas edi kishki. Lekin mehnat qilardi. Hozirgi sportchilarda hamma narsa sharoit bo'lsa ham kamdan-kam mehnat qiladi. Ko'rasiz, har xil tabletka chiqyapti, chakkagan narsalar chiqib boshqaydi. Yoshlar tez buzilib ketyapti. Bizning maqsadimiz shu yoshlarimizni to'g'ri yo'lda bo'lsa, ertaga ota-onasini xursand qiladigan yaxshi farzandi bo'lsa, shuni harakat etamiz. Inshaalloh shu bizning zalimiz kelayotgan sportchilar ertaga bizdan manfaatli, o'sha yaxshi inson bo'lib qaytishini xohlaymiz, ertaga ota-onalar ham xursand bo'lishini xohlaymiz. Sizlar uchun yurtimiz uchun harakat qilamiz. Rahmat.